To'yimdan bir kun oldin eng fitnani dahshati bo'ldi. Xo'jayinimga qo'rqinchli SMSlar yozishgan, lekin bir-birimizdan voz kechganimiz yo'q. Iltimos, faqat dedim, mandan olib qo'yma dedim. Shu intervyuda ham ruxsatni zo'rg'a olib kelgan Ha, ekansiz. juda 6 oy deganda zo'rg'a u musibat holatida turganini, mana shunaqa 15 sutkada turganini bilib turib, nechtasi kelib ariza yozsa yozsin, man bolamdan voz kechmayman dedim. Voyaga yetsa o'zi tanlaydi, kim uni haqiqiy otasi, kim boshqacha. Oyijon g'azabda SMS yozganlar, man SMS yozganman, ana o'shalarni olib, pashshani fil deb olib borib ariza berib kelishgan ustimizdan. Shunda man ikkita ayol bilan yashab yurganlar, man o'rtaga tiqilib ikkalasini ikkita tarafga tarqatib yubordimmi? To'yni o'zingiz qildingizmi Toshkentdagi? Nozanin go'yo o'ziga o'zi to'y qildi bu dedi. Xo'jayin dedim, uylanayotgan ekansiz, bir xabarimiz yo'q. Voy mayli, nima qilsalaring qilaveringlar, biz yelkamiz ko'taraveradi deb o'tirishim kerakmi? Sabr degan shunchalik bo'lar endi. Shu sababli ham bugun intervyuga chiqdim. Hammasi shu Ochiqlandi. intervyuda tugadi. Baxt tilagansan, qo'yib yuborgansan, aralashma. Mani juda ham ko'p fahm farosatli ayollar kuzatadi. Demak, assalomu alaykum Yashin TV YouTube kanalining aziz kuzatuvchilari. Bugungi studiyamiz qahramoni, mehmoni aktrisa, bloger Feruza Normatova. Assalomu alaykum, rahmatullohi barakatuh hammanglarga. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Siz Rahmat. Biz 2 kundan beri syomkani rejalashtiramiz va bugunga nasib qilgan ekan Feruza bilan intervyumiz va bugun Feruza o'zlariga doir hamma haqiqatlarni va shu bugungacha bo'lgan hamma haqiqatlarni ochiqlamoqchilar. Ha, ochiqlamoqchiman, chunki har narsani chegarasi bor. Ha, bu birinchidan. Ikkinchidan, ko'pchilik insonlar haqiqatni bilmagandan keyin, ya'ni bizni hayotimizga taalluqli bo'lgan haqiqatlarni bilmagandan keyin, oxirgi paytlar Instagramda chiqib turgan videolar, har xil rasmlarga negativ munosabat bildirish ko'payib ketdi. Boshida bu narsaga oddiy holdek qaradik. Mana oradan 6 oy o'tdi. To'yimiz bo'lganiga 6 oy bo'ldi. O'yladik, agar jim tursak, bu narsalar yo'q bo'lib ketadi bir kun. Odamlar gapirib-gapirib qolib ketadi. Mayli, Alloh biladi, asosiysi haqiqatlarni bizga shu yetadi deb yurdik. Lekin borgan sari trenddan tushmayapmiz. Baribir hayotimizda nimadir voqealar bo'lib, Instagramga qo'yamiz, yana shu tema aylanadi. Yoki xo'jayinim nimadir qo'yadilar, surat qo'yadi.